Assalomu alaykum, akalar. Ota, kulmayapman, yo'q. Assalomu alaykum, akalar, zuyimsizlar, akalar. Bizdan bitta baytimiz bor, akalar. Xo'p, Farg'ona, Andijon, Namangangacha viza. Yo'q, vodiy ashularga. To'liq qarshi bo'lmaydi surxondaryoliklar, aka. Akam o'zlari вес ingiz necha kilo, Mahmudjon aka? 70-80 kiloda aka urishaverasiz, aka. Xudo xohlasa. Islomxon anaqa vitse-prezident pultkaz движения da odamsiz. Xo'p. Mahmud aka, farqi yo'q, бой без правил urushamiz, akajon, a? Telefon nomeringiz nechi? Клетка. Клет setkada. Setkada, ha. Hali qochib ketadiganmi? Solishadigan bo'lsa bo'ldi, ha? Abdulla aka. Xudo xohlasa, Mahmud aka, hamma yo'q joyida, aka. Solyapsiz. Чёткий.